darsimiz davomida besh xil tam haqida gaplashamiz albatta tilimizda har bir mana shu uh, ta'mga mos ravishda retseptorlar joylashgan tilimiz bo'ylab keling mana bu yerda tilning suratini tasvirlab olaylik demak taxminan bizning tilimizning ko'rinishi mana shu holatda va unda har xil so'rg'ichlar joylashgan keling mana shu so'rg'ichlarni tasvirlab chiqaman tilning oldingi qismida aytaylik mana bu yerda joylashgan zamburug'simon yoki qo'ziqorinsimon so'rg'ichlar ularning shakli demak mana bu ko'rinishda e'tibor bering demak zamburug'simon deb yozib olaman demak zamburug'simon yoki qo'ziqorinsimon qo'ziqorinsimon so'rg'ichlar va ularning mana bu joyida demak tan bilish retseptorlari joylashgan bo'ladi va ikkinchi xil ya'ni ular tilning mana bu yon tomonlarida joylashgan so'rg'ichlar demak ularni barksimon deb ataymiz demak shakli aynan shunga o'xshash bo'lganligi uchun demak barksimon so'rg'ichlar ularda demak retseptorlar ko'rinishi qanday bo'ladi bularni ham yozib o'tishimiz kerak demak mana mana shunday bo'lsa demak mana bu joyda retseptorlar joylashadigan maxsus joylar bor va nihoyat yana bir so'rg'ich bor bu demak tarnovsimon deylik mana bu yerda keling uni ham yozib o'tamiz ko'rinishi demak aslida ularning joylashgan joyi mana bu til ildizlarida va ularning ko'rinishini ham tasvirlaydigan bo'lsak demak ular taxminan mana shunday ko'rinishga ega va bu tarnov simon. demak tarnov simon so'rg'ichlar nega biz bu yerda so'rg'ichlar haqida gaplashamiz? sababi mana shu retseptorlarimiz so'rg'ichlarda maxsus joylarda joylashgan endi keling mana shu yerdagi bittagina simondagi mana shu bittagina mana bu kichik bir belgini kattalashtirib ko'rishga harakat qilamiz chunki aynan mana shu yerda biz uchun kerakli bo'lgan retseptorlar joylashgan demak taxminan bu joy mana bunday ko'rinishda deylik mana bunday ko'rinishda va uning ichida har xil retseptorlar joylashgan keling mana shu retseptorlarning har birini alohida alohida boshqa ranglarda tasvirlashga harakat qilaman demak mana bunday oq rangdagi va keling mana qizil rangdan ham foydalanamiz va nihoyat mana endi ko'k rangdan nega bu yerda besh xil rangni tasvirladim sababi mana bu yerdagi besh xil ta'mni demak aks ettirgandek bo'ldik ya'ni har bir mana shu uh, piyozcha deylik chunki buning shakli piyozchaga o'xshaydi har bir mana shunday piyozchada besh xil ta'mni his qiluvchi retseptorlar joylashgan va keling umumiy qilib bularni mana bu yerda demak piyozcha deb nomlaymiz demak mana bizning piyozcha bu haqida yana batafsil to'xtalib o'tamiz demak avvallari biz aytib o'tardik mana bu tilning ma'lum bir qismida aytaylik mana bu joyda faqatgina achchiq tamni yoki mana bu joyda esa sho'r yoki shirin tamni his qilamiz deb aytib o'tar edik yo'q demak bunday emas faqatgina bunday emas chunki ko'rib turganingizdek mana bu tarnovsimon so'rg'ichlarida ko'rib turibsiz barcha retseptorlar joylashgan va bu har bir mana shu tarnovsimon so'rg'ichda joylashgan piyozcha demak besh xil ta'mni sezishi mumkin ekan keling endi mana shu yerda piyozcha haqida to'liqroq batafsil tanishamiz ya'ni har bir tam bilish piyozchalarida ko'rib turganingizdek mana bunda retseptorlar joylashgan bu yerda har bir mana bu rangdagi retseptorlar ma'lum bir ta'mlarni sezish qobiliyatiga ega va bu yerda esa mana bu so'rg'ichning bir joyi va u yerda ko'rib turganingizdek ta'm bilish piyozchalari joylashgan keling yuqorida yozib olamiz demak ta'm bilish piyozchasi deb demak tan bilish piyozchasi xo'sh bu yerda qanday holat yuz beradi mana bu yerda diqqat qaratishingizni so'radim demak mana bu joydan bu yeri demak ma'lumotlarni olib ketuvchi nerv tolasi va bu nerv tolasi mana bu yerdagi retseptorlarga kelib ki tutashadi va bu yerda sinaps hosil qiladi va mana shu sinaps yordamida bu yerdagi ma'lumotlarni ya'ni aynan qaysi retseptor qo'zg'algan bo'lsa aytaylik mana bu ko'krangdagi ya'ni shirin ta'mni beruvchi retseptor taxminan aytyapmiz shirin ta'mni beruvchi retseptor qo'zg'alganda va mana shu har bir retseptorda qo'zg'alish paydo bo'ladi va mana shu qo'zg'alish ma'lumotlarini demak mana bu a, aferent nerv tolasi orqali biz bosh miyaga yetishimiz mumkin va bosh miyada albatta bu yerda maxsus joy bor keling mana shu yerda bosh miyaning ma'lum bir hududini tasvirlaymiz va bu yerda tam bilish markazi deb olamiz yuqorida yozib olamiz tam bilish markazi e'tibor bering tam bilish markazi va u yerda har bir tam uchun ma'lum bir hudud bor aytaylik shirin demak mana biz uchun ma'lumot ketyapti demak shirin tamni his qildik va mana shu yo'l orqali demak shirin tam bizga yetib keldi mana bu demak yarim sharlardagi ta'm bilish markazi aytaylik mana shu joy hududining ma'lum kısmını, demek, demek, kelip, huzgaliş, üçün, e, bir qismini demak shirin tamga bag'ishlagan demak mana shu yerga kelib qo'zg'alish biz uchun shirin tam hissini beradi yoki achchiq tam agar achchiq tam his qilganimizda unda mana shu achchiq tam demak mana shu nerv yo'llari orqali bosh miyaning tam bilish markazida joylashgan mana bu achchiq tam uchun maxsus hududga keladi va bu yerda endi biz uchun achchiq tamni his qilish hissi paydo bo'ladi ya'ni hissiyot paydo bo'ldi demak bu, bu mana bu miyamizda demak achchiq tam shakllandi mana bu yerda yozib o'tsak bo'ladi demak achchiq deb bu esa aksincha shirin hudud yoki shirin tamni hissini uyg'otuvchi hudud hisoblanadi mana shu yo'l orqali bizda retseptorlarda hosil bo'lgan hissiyot bosh miyaga tomon eltiladi bu haqda yana ham batafsil ko'radigan bo'lsak demak o'zimiz uchun yangi hudud ochib oldik xo'sh bu yerda tasvirlaydigan bo'lsam ya'ni biz yuqorida aytib o'tdik mana bunday retseptor bor piyozchamiznig ichida mana bunday retseptorimiz bor va uning albatta mana bunday yadrosi bor va yuqorigi qismida mana bunday kipriklar yoki shunday bir ipsimon tuzilma bor endi agarda biz mana shu retseptorni demak shirin tamni his qiluvchi retseptor deb nomlasak demak shirin tam e'tibor bering va biz uchun endi glyukoza kerak bo'ladi chunki gulyukoza bilamizki biz uchun shirin ta'mni uyg'otadi demak bu yerda joylashgan retseptor bor va mana shu retseptorni gulyukoza kelib qitiqlaydi deylik va nihoyat hujayraning ichida ma'lum bir jarayon amalga oshadi va bu bir necha xil jarayonlar zanjiri desak ham bo'ladi va buning natijasida ma'lum bir moddalar ajraladi mana shu retseptordan va bu yerda joylashgan demak nerv tolasining terminal qismi ya'ni oxirgi qismida mana shu kimyoviy moddalar natijasida demak harakat potensiali hosil bo'ladi va bu harakat potensiali bosh miya tomon yo'naladi ko'rib turganingizdek demak mana bosh miya tomon yo'naldi bu bosh miyadan chiqib keluvchi nervning oxiri edi demak oxirida mana bu yerda miyani qo'yib qo'ysak bo'ladi va mana ma'lumot ya'ni glyukozaning kelib mana shu retseptorni qitiqlashi natijasida miyamizda shirin tam hissi paydo bo'ladi keling endi mana shu holatning hujayraviy darajada qanday amalga oshishini ko'rib o'tamiz dastavval mana bu yerda shirin tam deb yozib olaman shirin va umami tami demak yuqorida aytib o'tgandik glutamat tami va achchiq tam demak achchiq tam bu uchalasini birgalikda nega yozdim sababi bu yerda g oqsilga birikkan bo'ladi demak g oqsil bilan bog'langan retseptor bor demak bog'langan retseptor retseptor aynan mana shu tamlarni sezuvchi hujayralarda jiy oqsil bilan birikkan retseptor mavjud yuqorida demak ularni tasvirlab ular o'tishim kerak tasavvur qiling mana bu uh, membrana membrana devori demak mana shunday holatda va bu yerda biz yuqorida aytib o'tganimizdek oqsil ya'ni g oqsil bilan birikkan mana bunday retseptor bor demak g oqsilni esa mana bu yerda tasvirlaymiz demak g oqsil bu va mana bu esa retseptor endi gulyukoza tashqaridan keldi aytaylik mana bu rangdan foydalanamiz ya'ni glukoza glukoza demak keldi va ta'sir o'tkazdi mana bu retseptorga natijada bu yerda retseptor mana bu j oqsildan qutuladi va ji oqsil endi hujayra ichida de o'ziga xos demak zanjir reaksiyani amalga oshiradi va bu zanjir reaksiya natijasida hujayradan kimyoviy moddalar ajralib chiqadi demak kimyoviy moddalar deb de yozib o'tamiz kimyoviy moddalar ajralib chiqadi va buning natijasida biz yuqorida aytib o'tgan edik terminal ya'ni nervning eng oxirgi terminal qismi xuddi mana shu hujayrani oldiga kelib turadi va bu yerda sinaps hosil bo'ladi va mana shu kimyoviy moddalar hujayraning o'sha terminal qismida harakat potensialini hosil qiladi demak harakat potensiali deb yozib o'tamiz harakat potensiali hosil bo'ldi va bu harakat potensiali endi o'sha nerv orqali bosh miyaga tomon yo'naladi endi keling qolganlari haqida ham gaplashaylik ya'ni bizda yana sho'r tam bor edi va nordon nordon tamlar ham bor edi xo'sh ularda bu jarayon qanday amalga oshadi ko'rib o'tamiz demak bu yerda endi ion kanallar ishga tushadi demak ion kanallar ishga tushadi hujara membranasini yana bir bor demak tasvirlab o'tamiz mana bu hujara membranasi edi va unda endi mana bunday retseptor emas aksincha ion kanali bor demak ion kanallari hujara membranasida joylashgan va ular natriy ionlarini demak o'tkazib yuborishadi natriy ionlar hujayraga kiradi va hujayraning ichida potensial o'zgaradi ya'ni musbat ion demak potensial o'zgardi va musbat ion natijasida hujara ichida potensial o'zgardi va buning oqibatida demak o'zgaradi deb yozib o'taylik va buning natijasida endi hujayraning ichiga kalsiy yonlar kira boshlaydi va mana shu yerda demak bir necha xil jarayonlar va bu jarayonlar natijasida endi kimyoviy moddalar yana hujaradan ajralib chiqadi demak bu yerda ham yana kimyoviy moddalar demak kimyoviy moddalar yana ajralib chiqdi va natijada yana harakat potensiali paydo bo'ladi demak bu harakat potensiali yana miyaga tomon uzatiladi va mana shu sho'r yoki nordon tam hissi paydo bo'ladi bizning miyamizda endi keling tasavvur qilib ko'ramiz aytaylik demak bizda mana bunday shirin tamni his qiluvchi retseptor bor edi demak uning ko'rinishini mana shu tarzda tasvirlaymiz va uning yadrosi bor demak bu shirin ta'mni his qiluvchi retseptor yoki hujayra deylik agarda biz unga natriy ionlarini o'tkazuvchi demak yuqoridagi kanalchani joylashtirsak va uning albatta o'ziga xos yuqoridagi G oqsinni yoki jioqsi bilan bog'langan retseptorlar ham bor va shuningdek unda yana natriy ionlarini o'tkazuvchi mana bunday kanalcha bor endi natriy ionlari mana shu hujayraning oldiga kelganda mana shu kanalcha orqali hujayra ichiga kirib oladi va yuqoridagi bir necha jarayonlarni amalga oshiradi va yuqorida aytib o'tgan edik moddalar ajralib chiqadi deb endi mana shu ajralib chiqqan moddalar yuqorida biz nerv oxirini ham tasvirlab o'tgan edik ya'ni terminal qismini va yana o'shani qayta tasvirlaymiz demak mana shu yerda yana harakat potensiali demak paydo bo'ldi mana shu kimyoviy moddalar natijasida endi bizning mana bu hujayramiz faqatgina shirin tam uchun edi lekin biz unga mana bu kanalchani o'rnatib qo'ydik va buning natijasida endi u natriy ionlarini ya'ni natriy xlorni tuzni his qilayapti va bu qo'zg'alish endi bizning miyamizda sho'r tamni his qilayotganligimizni anglatadi demak ko'rib turganingizdek birgina mana shu kanalcha yordamida bizning miyamizda endi mana bu shirin tamni his qiluvchi retseptor yordamida sho'r ta'mni ham his qilishimiz mumkin albatta bu bizning bir tasavvurimiz edi